Salom do'stlar. Sizlardan Animus kanalni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, bugun men sizlarga ko'pchilik tomoshabinlarimizga manzur bo'lgan Bir zarbli odam yoxud Taqir boshning sarguzashtlari animesining 2-chi mavsumini taqdim etaman. Albatta, animeni o'zbek tilida sifatli holatda faqatgina Amedia TV.uz saytida yoki Play Marketdagi Anibla.uz ilovasi orqali tomosha qiling. Shuningdek, Animuzning Telegram kanaliga ham tashrif buyuring, chunki u yerda ham barcha anime sharh qismlar to'liq holda joylab borilyapti. Demak, ekran qarshisiga yaqinroq o'rnashib oling. Biz bir zarb bilan boshladik. Saitama va Genius do'kondan qaytib kelishayotgan edi va ular yo'lda juda ham mashhur bo'lgan S klassining 7-o'rinda turadigan jangchi King Jasur, qo'rqmas va yer yuzidagi eng kuchli jangchini ko'rib qolishdi. Hattoki iblislar ham uni ko'rganlarida dag'-dag' titrab qochib ketishardi. Kutilmaganda organizatsiyadan Kingning kuchini tekshirish uchun juda ham kuchli bo'lgan robotni unga jangga yuborishdi. Lekin King uni ko'rganida o'zini sal noqulay his qildi va hojatxonaga borgisi kelib qoldi. Va Kiber kesa unga 10 daqiqa vaqt berdi. Har bir kechikib kelgan daqiqa uchun bittadan odamni o'ldirishini aytdi. Lekin biz juda ham kuchli deb bilgan King o'zi aslida qo'lidan hech narsa kelmaydigan oddiy odam va qo'rqoq edi. U shunchaki doim juda ham kuchli mahluqlar yengilgan vaqtda o'sha yerda paydo bo'lib qoladi va odamlar uni doim qahramon deb bilishadi. Mana Saitamaning darajalarini kim o'g'irlab ketyapti? Saitama doim mahluqni o'ldirib o'zi ketaveradi. Shuhratni esa o'sha yerdagi adashib qolib ketgan King olaverardi. Bu safar ham King juda ham qo'rqib ketganidan uyiga qarab surdi va uni o'rniga esa bu yerda Genius jang qila boshladi. King uyiga borib hamma narsani unutaman deb PlayStationni yoqib endi o'ynab o'tirgan vaqtda Saitama kelib qoldi. Saitama ham PlayStationga juda ham qiziqardi va lekin uning maqsadi nega u yana qochib ketganini so'rash uchun kelgandi. King bu juda ham og'ir bo'lsa-da bu narsani tan oldi. Va aynan shu vaqtda juda ham katta bo'lgan mutant Kingning uyiga kelib qoldi. Saitama uni yana bir zarbda yengdi. Va King bo'lgan barcha voqealarni aytgandan so'ng hamma mahluqlarni kim yengib kelayotganini tushundi va Saitamadan uni shuhratini o'g'irlagani uchun kechirim so'radi. Genius esa zo'rg'a bir amallab robotni yengdi. Qahramonlar assotsiatsiyasi ko'chadagi bezorilarni yig'ib, ulardan yordam so'radi. Chunki endi buni bu yog'iga yer yuziga juda ham katta xavf yaqinlashib kelmoqda. Qahramonlarning soni esa ularni qaytarishga yetmaydi. Ular qo'rqayotgan xavf aynan shu yerda edi. Ya'ni mahluqlar tarafidagi Goro. Lekin ular Goro ularning xavfi ekanligini bilmasdi va katta xatoga yo'l qo'yishdi. U o'sha yerda turgan A klassidagi 3ta eng yaxshi jangchilarni va barcha jinoyatchilarni yo'q qilib tashladi. Goro'ning maqsadi hamma qahramonlarni birin-ketin yo'q qilish edi. Saitama o'zini darajasini juda ham tez fursatda B klassning 7-chi darajasiga ko'tarib oldi. Bu esa B klassning 1-chi darajali qahramoni Mitel xonimga yoqmadi va u doim shunaqa tez ko'tarilib ketayotgan qahramonlarni tushirishni yaxshi ko'rardi. Kutilmaganda Saitamani eski dushmani Sonic kelib qoldi va u yana Saitama bilan urushaman deb turgan vaqtda Genius bilan jang qilib ketdi. Mitel esa agar ko'tarilishni xohlasang meni jamoamga qo'shilasan deb aytdi. Saitama uning maqsadini tushunib qoldi va uni yonidagi shotirlarini bir uchirib yuborib, o'zi esa Mitel bilan jang qilib ketdi. Mitel xonim xuddi tornado singari super kuchga ega edi. Lekin baribir Saitamani yengish unga emas.
Hatta Saitama onu Genius'un judayam qattiq portlashidan qutqarib qoldi. Genius Saitamadan kechirim so'rab uni ustoz deganini eshitib, Mitchell xonim jinni bo'lib qolay dedi. Bu safar Sonic ham o'zini tezligini ancha oshirib kelgan edi. Lekin baribir u ham Saitamaning tezligini oldi. Hech narsa bo'lmay qoldi. Keyin esa ma'lum bo'ldiki, Mitchell xonim Tornadoning singlisi. U Tornadodek kuchli bo'la olmasligini tushungan va o'zini B klassdagi birinchi o'rinini har qanday holatda ham saqlab qolishga ahd qilgan. Hatto King ham Saitamaning oldiga kelib, u bilan o'yin o'ynab o'tirganini ko'rib, Mitchell yana ham o'zini yo'qotib qo'ydi. Shundan so'ng u Saitamaning kuchiga tan berdi. Qahramonlarga ov qilib yurgan Garo bu kumush klikning u eski shogirdi edi. Shuning uchun u o'zining hozirgi paytdagi o'quvchisi Cheranko'ni ham haydab yubordi. Goro o'z ovini kechqurun S klassining 16 darajasidagi qahramonni yengish bilan boshladi. Nafaqat uni yengdi, balki uning ukalarini ham yer tishlatdi. Bu holatni Cheranko ham guvohi bo'ldi va u ustozining hurmati uchun Goroga qarshi chiqdi. Va natijasi esa uni yengganidan so'ng oltin shar va purjina mo'ylovini ham yer tishlatdi. Ularni yengib bo'lib, endi uyga qaytib ketayotgan vaqtda uni oldidan Saitama chiqib qoldi. Bu vaqt Cheranko Saitamadan iltimos qilgani uchun uning o'rniga musobaqada qatnashish uchun boshiga parig olgani kelayotgan edi. Goro esa Saitamaga bit turdi. Lekin u Saitamaga umuman ta'sir qilmadi. Saitama uni o'ziga qaratib yana bit turdi. Goro hushidan ketdi. Ertasi kuni Goro axlatxonada o'ziga keldi va nima bo'lganini umuman eslolmasdi. Uning keyingi yo'ljasi bu Polat Bita edi. U juda ham muhim vazifani bajarishda edi. Ya'ni assotsiatsiyaning 7% xarajatlarini qoplaydigan boyni o'g'li bilan himoya qilib o'tirish kerak edi. Lekin kutilmaganda ota balani o'g'irlagani yer ostidan bir nechta iblislar chiqib keldi. Polat Bita ularni yengdi. Lekin kutilmaganda ularning katta akasi qirg'ayoq chiqib keldi va o'zidan zaharli gaz chiqaradigan Lafrizidon. Polat Bitaga Lafrizidonning zaharlari ham ta'sir qila boshladi. Shunda u o'zini boshiga Bita bilan bir urib o'ziga kelib oldi va hammasini pachog'ini chiqarib yubordi. Lekin hali bu hammasi emas edi. Ularning eng kattasi
Bu qadimgi qirg'ayoq edi. Uning xavflilik darajasi butun bir shaharni yo'q qilib yuborish edi. Uni boshi bu emas. Mana uni boshi. Uning maqsadi ham ota bolani o'g'irlab ketish edi. Lekin Polat Bitaning unga kuchi yetmadi. Keyin esa Goro uni yirtishda tush uchun kerak emas paytda keldi. Qadimgi qirg'ayoq bilan Polat Ritser jang qila boshladi. Polat Bita esa Goro bilan. Polat Bita oxirida Goro'ni yengishiga oz qoldi. Lekin uning singlisi kelib uni to'xtatib qo'ydi va u Goro'ni yengish imkoniyatini qo'ldan chiqardi. Ana u mahluqlar esa baribir ota bolani o'g'irlab ketishdi. Ana endi haqiqiy falokat yetib keldi. Butun shaharlarni mahluqlar bosib ketishdi. Hali tarixda bu darajada ko'p mahluqlar paydo bo'lmagan edi. Saitama qani deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Saitama bu vaqtda Cherankoning o'rniga musobaqada jang qilib, hammani lol qoldirayotgan edi. Genesan bo'lgan voqealarni eshitib, darrov yordamga yetib keldi va u bu safar juda ham kuchli va tez bo'lgan Tarakan bilan jang qildi va uni zo'rg'a yengdi. Lekin kutilmaganda Geniusni qandaydir bir mahluq kelib yer chitlatib ketdi. Temir Ritser ham, Polat Bita ham hammasi yengilishdi. Bularni hammasini mahluqlarning qiroli Arochi yuborayotgan edi. Bu safar mahluqlar juda ham kuchlilashib ketdi. Butun shaharlarni mahluqlar bosib ketishdi. Bu aniq mahluqlar va odamlar o'rtasida boshlangan urush edi. Xavf qanchalik yuqori bo'lmasin, lekin baribir S klassining qahramonlari mahluqlar bilan juda ham yaxshi jang qilishardi. S klassining 2-chi darajali qahramoni Tornado juda ham katta bo'lgan 8 oyoqni koptokka aylantirib qo'ydi. A klassining yuqori darajada turadigan qahramonlari bu samuraylar edi. Aynan samuraylarning orasida ham sotqinlar paydo bo'ldi. Ular mahluqqa aylantiradigan shilimshiq narsani yeyishlari kerak edi va natijada ularning kuchlari yanada to'lib, mahluqlardek kuchga ega bo'lishardi. Samuray Atom esa o'zining super usuli bilan uni molekulalarga bo'lib tashladi. Endi ular o'z oldilariga maqsad qilib, mahluqlar assotsiatsiyasini topib, ularni yo'q qilishni qo'yishdi. Bu vaqt Saitama musobaqa davomida jangchilarning hammasini osongina yengib, oxiriga kelganda ularning eng kuchli jangchisi bilan final bosqichida edi. Saitama u bilan umuman jang qilmadi desa ham bo'laveradi.
Jang oxirida Saitama qanchalik harakat qilmasin, baribir uning pariga boshidan tushib ketdi. Shundan so'ng uni musobaqadan diskvalifikatsiya qilib yuborishdi. Jang yakunlandi. Janob Suryo birinchi o'rinni egalladi. Va ular bu g'alabani nishonlab turishgan vaqtda kutilmaganda tashqaridan mahluqlar yetib kelishdi. Ularning eng kuchli mahluqi bu Gaketsu edi. U kirib keldi-da hammaga "Qani hammang iblis bo'llaring" deb aytdi. Juda ko'pchilik mag'lub bo'lgan va o'z kuchiga ishonmaganlar mahluqqa aylanishdi. Mahluqqa aylanganlarni barchasini Suryo bir o'zi yerchilatdi. Ularning eng kattasi Gaketsuga Suryoning kuchi yetmadi. U Gaketsuni ezib yubordi. Va yana kamiga ulardan bo'lgan bir jangchi iblisga aylanishni xohlab qoldi va keragidan ortiq shilimshiqni yeb, xuddi Gaketsu kabi kattalikka erishdi. U ham endi Suryoni eza boshladi. Bechora juda ham qattiq qiynalib ketdi va hatto qo'l oyoqlari ham sindi. Keyin esa qahramonlarni yordamga chaqira boshladi. Iltimos, kim bo'lsa ham yordamga kelsin, yordam beringlar deb baqirdi. Shunda so'nggi lahzada Saitama yetib keldi va Suyroni qutqarib qoldi. Suyro ham Saitama Gaketsuni yenga olmaydi deb qo'rqayotgan edi. Saitama esa uni boshini oldiga olib kelib qo'ydi. Shundan so'ng Saitama qandaydir bir hayotdan siqilib, King bilan qaytib ketayotgan vaqtda ularning yonidan Goro chiqib qoldi va u Kingni yengish uchun yugurib kelayotganda Saitama pir ketib yana uni uxlatib qo'ydi. Mahluqlar qahramonlar assotsiatsiyasining bosh shtabigacha yetib kelishdi. Bilasiz, ular assotsiatsiyaning ikkita boshqaruvchilarini o'g'irlab ketishdi, ya'ni ana va ikkita ota bolalar. Mahluqlar ularni olib ketaverishni taklif qilishdi, faqatgina ularning qarorgohidan. Lekin bilasiz, bu juda ham xavfli, ya'ni ularning maqsadi hamma qahramonlarni bir yerga to'plab, yo'q qilib yuborish edi. Saitamaning zarbasidan so'ng qattiq jarohatlangan Goro bir omborda dam olar edi. Va lekin bu vaqt uni izlab bir nechta qahramonlar omborni topib kelishgandi. Goro esa bir o'zi ularni hammasini yer tishlatdi.
Goro, jang qilish san'atini shu darajada ajoyib egallagan ediki, hattoki unga otilgan o'qlarni ham qaytara olishga qodir edi. Goro ularni hammasini yer tishlatdi. Lekin kutilmaganda yordamga Genos yetib keldi. Anendu Genos bilan jang qila boshladi. Ikkalasi o'rtasidagi jang ham juda shiddatli bo'ldi. Genos endi jangni tugataman deb turgan vaqtda Goruning ustozi Kumush Click va uning akasi Ben yetib kelishdi. Chunki u juda ham ko'p xunrezliklarni amalga oshirib, qahramonlar kerak bo'lib turgan vaqtda ularni yenga boshlagandi. Albatta, Kumush Clickni yengish Goruga emas, chunki u juda ham kuchli edi. O'zi Goro nimaga qahramonlarni yomon ko'radi? Chunki bolaligida unga juda ham ko'p nohaqliklar qilishgan. Doim sinfdoshlari birga o'yin o'ynashayotgan vaqtda Goro'ni mahluq qilib qo'yishardi va doim uni urishardi. Hattoki maktab direktori va boshqalar ham doim Goro'ni urgan bolani tarafini olishardi. Shuning uchun u juda ham g'azablangan va shundan so'ng mahluqlar tarafiga o'tib olgan. Lekin o'zi hali mahluq emas edi. Oxirida Goro endi mag'lub bo'laman deb turgan vaqtda uni bir mahluq kelib, o'zlarining assotsiatsiyasiga qarab olib ketdi. O'sha joyning o'zida esa juda ham ulkan bo'lgan. Qirg'a oyoqlarining ham qirg'a oyog'i, bilmayman, bir nechta oyog'i bor, shunaqangi katta bo'lgan mahluq chiqib keldi. U mahluqqa odam kuchining bas kelishi imkonsiz. Shuning uchun Genos qo'lidan kelganicha u bilan jang qildi. Baribir uni yenga olmadi. Shu vaqt kutilmaganda King yetib kelib, ovoz kuchaytirgich bilan mahluqni o'z yoniga chaqirdi va mahluq juda ham katta tezlik bilan uning yoniga tushib kelayotgan vaqtda Saitama yo'lidan chiqdi va bir zarba bilan mahluqni u uchidan boshlab bu uchigacha yo'q qilib tashladi. Saitama yana o'zining kamtarona harakatlari bilan odamlarni katta xavfdan qutqarib qoldi. Goro esa mahluqlarning makoniga qarab yo'l oldi.
Do'stlar, videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Agar video sizlarga manzur kelgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Shu narsani yoddan chiqarmaylik. Do'stlar, bu anime shunchaki to'qima xolos. Animeni hayotingiz bilan bog'lamang. Bu dunyoda hech narsa mehribon Allohning izmisiz bo'lmaydi. Lekin Saitamaning bir gapini yodda tutish ham zarar qilmaydi. Kimgadir yaxshilik qilish uchun litsenziya shart emas. Demak, kelgusi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.